Bismillahirrahmanirrahim. Rahim. 5. dersde kelgan muzori fe'lini, ya'ni hozirgi kelasi zamon fe'lini aytamiz. O'tgan zamonni kataba, kataba, katabu qilib yodlab olamiz. Bu al-jadvalu fi fi'li mudari'i va domairi. Kelasi zamon fe'li va zamirlar. Zamirlar nima deyilsa, men, sen, u, biz, unga, senga, mening, sening bor-ku. Mana shuni arab tilida zamirlar deyiladi, eslab qolamiz. Masalan, huwa bu u degani, buni zamir deyiladi. Huwa yaktubu, u yozadi mana. Erkak kishi yozadi, eslab qolamiz. Uchinchi shaxs, g'oyib deyiladi buni. Ismuhu, uning ismi, hu uning degani. Buni avvalgi darsda o'tganmiz. Huwa yaktubu. U yozadi. Huwa yaktubu. Huwa degan u degan yaktubu yozadi. Bir erkak kishi eslab qolamiz. Huwa yaktubu. Qolgan fe'llarni ham shunga qiyoslab ketaveramiz. Huwa yadkhulu u kiradi. Huwa yakhruju u chiqadi. Huwa nima bo'ladi? Yanamu u uxlaydi. Yana huwa yahfazu u yodlaydi. Huwa yaqra'u u o'qiydi yoki o'qiyapti. O'qiydi yoki o'qiyapti, yozadi yoki yozyapti degan ma'no beramiz. Xo'p, huwa yaktubu u yozadi. Huwa yaktubu u yozadi. Bu erkak kishi. Huwa yaktubu u yozadi. Huwa yaktubu u yozadi. Huwa yaktubu u yozadi. Huwa yaktubu u yozadi. Huwa degan u degani erkaklarga nisbatan. Hiya u degani ma'nosi bir xil, lekin hiya ayollarga nisbatan. Demak, jins ikki xil bo'ladi. Bir muzakkar, bu mujskoy rod, ikkinchisi jenski u. Ya'ni ikkinchisi muannas, u jinsiy rota. Huwa yaktubu u yozadi. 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 Ismuhu uning ismi, hu degan uning degan erkak kishiga nisbatan. Agar ayol kishiga nisbatan uning ismi demoqchi bo'lsak, ismu ha deymiz. U quyida keladi. Huma yaktubani. Humada ma'ni cho'zamiz, yaktubani deb ba'ni cho'zamiz. Shunda u ikkisi yozadiga aylanadi. Huma yaktubani, u ikkisi yozadi. Huma yaktubani, u ikkisi yozadi. Ismu huma u ikkovining ismi degani. Huma degani u ikkovining yoki u ikkovi shunday ma'no beriladi. Huma yaktubani, u ikkisi yozadi. Huma yaktubani, u ikkisi yozadi. Huma yaktubani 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 u ikkisi yozadi. Kengisi. Ya'ni huma yaktubani ikki kishi yozadi degani bu erkak kishiga nisbatan. Hum yaktubuna ular yozadilar. Mana bu erkaklarga nisbatan ular ko'p erkaklar yozadilar deyilmoqchi. Ismuhum ularning ismi, hum ularning degani. Hum yaktubuna ular yozadilar. Hum yaktubuna ular yozadilar. Hum yaktubuna ular yozadilar. Hum yaktubuna ular yozadilar ko'p erkaklar degani. Bu fe'llarni, ismlarni o'rgatadigan fan o'zi asosiysi sarf ilmi bo'ladi. Sarf ilmini o'rgansak, shunda biz inshaalloh qiynalmaymiz. Ko'pchiligimiz sarf ilmini o'rganishimiz kerak. Hum yaktubuna ular yozadilar. Hum yaktubuna ular yozadilar. Demak, hum yadkhuluna bo'lsa ular kiradilar. Hum yaqrauna ular o'qiydilar. Bo'ldi, qolgan fe'lni ham shunga qiyoslab aytib beramiz, modomiki illatli fe'l bo'lmasa. Hum yaktubuna ular yozadilar. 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 Ismuhum ularning ismi, hum ularning degan. Demak, ular ismlarini yozadilar bo'lsa, hum yaktubuna ismahum bo'ladi. Xo'p. Yuqoridagi 3 ta yaktubu, yaktubani, yaktubuna bu 3-chi shaxsga tegishli edi, muzakkar edi. Ana endi yana 3 tasi keladi. Bu ham 3-chi shaxsga tegishli, faqat muannas, ayollarga nisbatan. Hiya taktubu, u yozadi ayol degani. Bitta o'zi. Ismuha uning ismi degan ayol kishiga nisbatan. Hiya taktubu, u yozadi. Demak,
Huwa yaktubu y bilan kelsa erkak kishi yozadi bo'lar ekan, hiya taktubu t bilan kelsa ayol kishiga aylanib qolar ekan. Hiya taktubu u yozadi ayol. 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 Keyingisi huma taktubani. U ikkisi yozadi ayollar yoki yozyaptilar degan ma'no beramiz. U gapning oqimiga qaraladi. Jumlaning oqimiga qarab ma'no beriladi. Huma taktubani u ikkisi yozadi ayol. Huma taktubani u ikkisi yozadi. Ismu huma u ikkisining ismi degani ayol kishiga nisbatan. Huma taktubani u ikkisi yozadi ayol. Huma taktubani u ikkisi yozadi ayol. Huma taktubani u ikkisi yozadi ayol. Huma u ikkisi degani taktubani yozadi ikkita ayol degani. Huma taktubani u ikkisi yozadi ayol. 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 Hunna yaktubuna ular yozadilar. Ko'p ayollar degani ismuhunna ularning isimlari, ayollarning isimlari degani. Ismuhum bo'lsa ularning isimlari erkaklarga nisbatan bo'ladi. Demak, hunna ular degani ayollarga nisbatan yaktubuna yozadilar. Yozadilar ko'p ayollar degani. Hunna yaktubuna ular yozadilar ayollar. Hunna yaktubuna ular yozadilar ko'p ayollar. Hunna yaktubuna ular yozadilar. Hunna yaktubuna ular yozadilar. Hunna yaktubuna ular yozadilar ko'p ayollar. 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 Keyingisi anta taktubu sen yozasan bir ayol kishi, bir erkak kishiga nisbatan. Ya'ni endi biz ikkinchi shaxsga o'tdik, yuqorida uchinchi shaxsga o'tdik. Shuncha shu kelayotgandan beri ana endi biz ikkinchi shaxsga o'tdik. Ya'ni sen yozasan erkak kishi. Anta taktubu sen yozasan. Ismuka sening isming degani. Ismuki bo'lsa sening ismi bo'ladi faqat ayol kishiga nisbatan. Anta taktubu sen yozasan. Anta taktubu sen yozasan. Anta taktubu sen yozasan. Anti taktubina bo'lsa sen yozasan ayol bo'ladi. Bu yerda hozir anta taktubu sen yozasan erkak kishiga nisbatan aytamiz. Anta taktubu sen yozasan. Anta taktubu. Anta sen degani taktubu yozasan degani sen. Anta taktubu sen yozasan. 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 Antuma taktubani keyingisi. Siz ikkingiz yozasiz. Ismukuma degani siz ikkovingizning ismi degani. Antuma taktubani. Antuma degani siz ikkingiz degani eslab qolamiz. Antuma taktubani siz ikkingiz yozasiz. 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 Keyingisi antum taktubuni sizlar yozasiz. Yozasizlar ko'p erkaklar. Ismukum sizlarning ismingiz erkaklarga nisbatan. Antum taktubuni sizlar yozasizlar ko'p erkaklar. Eslab qolamiz. Erkaklarga nisbatan. Antum taktubuni sizlar yozasizlar erkaklar. Antum taktubuni sizlar yozasizlar ko'p erkaklar. Antum taktubuni sizlar yozasizlar. Antum taktubuni sizlar yozasizlar. Antum taktubuni sizlar yozasizlar. Antum taktubuni sizlar yozasizlar ko'p ayollar. Ko'p erkaklari ayollar emas. Uzr. Antum taktubuni siz yozasizlar. Antum taktubuni siz yozasizlar. Kengis anti taktubini sen yozasan bir ayol. Ismuki sening isming, ki sening degani ayol kishiga nisbatan. Anti
sen degan ayol kishiga nisbatan, anta bo'lsa tanasi bilan sen erkak kishiga nisbatan bo'ladi, eslab qolamiz. Ismuki bo'lsa sening isming ayol kishiga nisbatan, ismuka bo'lsa sening isming erkak kishiga nisbatan. Anti taktubine, sen yozasan bir ayol. Anti taktubine, sen yozasan ayol. Anti taktubine, sen yozasan bir ayol degani, anti taktubine, sen yozasan bir ayol. Anti taktubine, sen yozasan bir ayol. Anti taktubine, sen yozasan bir ayol. Anti taktubine, sen yozasan ayol. Anti taktubine, sen yozasan bir ayol. Anti taktubine, sen yozasan ayol. Anti taktubine, sen yozasan ayol. Anti taktubine, sen yozasan bir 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 ayol. Kengisi. Antuma taktubani, ikkingiz yozasiz siz ayollar. Antuma taktubani, siz ikkingiz yozasiz. Antuma taktubani, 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 ikkingiz yozasiz. Kengisi. Antunna taktubana, sizlar yozasiz,